Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar va talabalar. Bugun sizlar bilan rassom ifodalarini sodda kasraga yozishni o'rganamiz. Avval rassom ifodalarni qanaqa ifodalarga aytishini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Agar rassom ifoda px taqsim qx ko'rinishida bo'lsa, u holda bu ifodaga rassom ifoda deyiladi. Bu yerda p va q, demak, ko'p qatlar. Px ham qx ham, demak, bular ko'p qatlar. Dastlab quyidagi holat qaraymiz. Rassom kasr ko'rishi quyidagicha bo'lsin. Px taqsim x minus x1, x minus x2 va hokazo. X minus xn. Endi talab qilamiz, mana px quvvatli darajasi maxraj darajasidan kichik bo'lsin. Agar suratini, masalan, darajasi endan kattaga teng bo'lsa, uni quyidagicha ko'rinishda yoza olamiz. Suratdagi quvvatni mana maxrajdagi quvvatga bo'lish natijasida quyidagicha ifoda hosil bo'lsin. Masalan, bu yerda qanaqadir hx kub xat plus bu yerda rx kub xat bo'lingan mana bu ifodalar x minus x1, x minus x2 va hokazo, oxirida x minus xn keladi. Mana keyin maxrajlardagi ifodalarga qaraymiz, hammasi, demak, oddiy ifodalar bo'lsin. Ya'ni bularda hech qaysining darajasi bo'lmasin. U holda mana bu ifodani mana bu rx taqsim x minus x1, x minus x2 va hokazo. Buni quyidagicha yozishimiz mumkin. A1 taqsim x minus x1 qo'shilgan a2 taqsim x minus x2 qo'shilgan va hokazo qo'shilgan a n taqsim x minus xn. Bu yerda a1, a2 va hokazo a nlar, demak, normal koeffitsentlar. Keyin mana bu rx kub xat darajasi bizaga n dan kichik teng. Bu narsani yozib qo'yamiz. Dek r bu n dan kichik. Maxrajning darajasi kattaroq. Buni shunaqa ko'rishda, demak, sodda kasrlarga yozish mumkin. A1, A2 va hokazo AN normallar. Mana bitta misol ko'ramiz. Masalan, quyidagi ifodani qaraymiz. Suratda 3 x plus 2 bo'lsin. Bo'lingan maxrajda x x kvadrat minus 1 x plus 2 bo'lsin. Mana bu x kvadrat minus 1 ni ko'paytirish ajratish mumkin. Avval buni ko'paytirish ajratib yozib olaman. 3x plus 2 bo'lingan x minus 1 x plus 1 x plus 2. Mana, demak, bu mana bunday ko'rinishdagi ifodaga keldi. Bu 3x plus 2 mana bu darajasi 1 bo'lgani uchun maxrajdan kichikroq. Bu ham teng bo'lar ekan. Buni, demak, quyidagicha yozish mumkin. A taqsim x minus 1 plus b taqsim x plus 1 plus c taqsim x plus 2. Endi a, b, c noma'lum koeffitsentlarni topib chiqamiz. Uchun mana bu ifodaga umum maxraj berib suratlarni tenglashtiramiz. Bir tomondan surat 3x plus 2 bo'ladi. Ikkinchi tomondan mana bu umum maxraj bersak quyidagicha ifoda hosil bo'ladi. A ko'paygan x plus 1 x plus 2 plus b ko'paygan x minus 1 x plus 2 plus c ko'paygan x minus 1 x plus 1. Endi a bc nomlar kelsa top chiqamiz. Endi diqqat bilan qaranglar. Agar mana bu ifodaga x ning bir qiymat bersak, mana bu 0 bo'lib ketadi. Bu 0 bo'lib ketadi.
Shunda mana alfadan o'z qoladi. Demak, x ning bir qiymati bersak, bundan kelib chiqarkan mana bu tomon qiymati 3 plus 2 5 bo'ladi. Bu teng bo'lar ekan mana bu 1 plus 1 2, mana bu esa 2 plus 2 4. Bu 2 bo'ldi mana alfadan qiymati. Buni alfadan qiymati, demak 4 emas, 3 bo'ldi. 2 3 6 bo'lsa 6 ta a qolar ekan. 6 ta a. Demak, a ni topadigan bo'lsak, bu 5 taqsim 6 ga teng ekan mana. Birinchi nuqtasini topa olaylik. A bizaga ma'lum. Endi b ni topamiz. B ni topish uchun mana x agar minus 1 qiymat bersak, mana bu 0 ga aylanadi. Keyin mana bu ifoda 0 ga aylanadi. Shunda b ifoda kelib chiqadi. Buni demak, mana bu maxrajiga qarab biz o'sha qiymatni berdik. X ga minus 1 qiymat beramiz. O'shanda bu yoqda minus 3, minus 1 qolar ekan. Mana bu 0 ga aylandi. Mana bu ifoda minus 2 ko'paygan 1. Minus 2 1 da ko'paytirsa minus 2 qolar ekan. Minus 2 ta b. Bundan kelib chiqarkan b ifodaning qiymati 1 taqsim 2 ga teng ekan. Ani sen topish uchun x ga mana minus 2 qiymat berishimiz kerak. Chunki mana maxrajda minus 2 mana bundan olamiz. O'shandan mana bu 0 ga aylanadi. Keyin mana bu foda ham bizaga 0 ga aylanadi. X ga minus 2 qiymat beraman. O'shanda mana bu tomonda foda minus 6 bo'lsa minus 4 hosil bo'lar ekan. Men ham teng bo'lar ekan. Bu 0 ga aylandi, bu ham 0 ga aylanadi. Bunga demak minus 3 ko'paygan minus 1. Demak 3 ta c qolar ekan. Bundan c ni topadigan bo'lsak 3 ta c mana hozir. Bundan c ni topadigan bo'lsak c teng chiqar ekan. Minus 4 taqsim 3 ga. Mana shunaqa. Demak boshda bilgan bo'lsak mana bu fodani quyidagicha yozishimiz mumkin ekan. Bu ifoda teng bo'lar ekan. Bu ifoda teng bo'lar ekan. Demak 5 taqsim 6 ko'paygan 1 taqsim x minus 1 qo'shilgan hozir bu sal boshqacha yozib olamiz. Mana b ning qiymati 1 taqsim 2 ga teng, shuning uchun qo'shilgan 1 taqsim 2 ko'paygan 1 taqsim x plus 1 ayrilgan, sen uni minus 4 taqsim 3 qiymati qilib qo'yamiz, shuning uchun minus bo'ladi. 1 taqsim x plus 2 qolar ekan. Mana bu ifodani 3 ta sodda kasr yig'indisi ko'rinishida ifodaladik. Agar ifodani suratning darajasi kattaroq bo'lsa, mashq qilamiz. Masalan, quyidagicha ifoda bilgan bo'lsam, x ning surati bo'lsa, x ning 4-tinchisi plus 3 ta x minus 5 taqsim maxraj x ning kubi minus x bo'lsin. Bunoq ifodalar kelganda suratini mana bu maxrajiga bo'lib olamiz. Shunda bizaga hosil bo'ladi. Avval yuqoridagi ifodani maxrajiga bo'lishimiz kerak. Buni hozir burchak ko'rinishida bo'lib olamiz. X ning 4-tinchisi x ning 4-tinchisi minus qaytadan yozamiz. X ning 4-tinchisi plus 3 ta x minus 5 ni bo'lishimiz kerak ekan x kub minus x ga. Qaytadan ko'ra olamiz, qani to'g'ri qolamizmi yo'qmi. To'g'ri shunaqa ekan. Bu x ning 4-tinchisi bo'lish uchun x dan beramiz. X dan bersak minus bu yoqda x ning 4-tinchisi minus x kub qoladi. Xatma xat ayirsak x turda qisqaradi. 2 ta minus plus bo'lib, bu yoqda x kub. X kubni o'zi qolar ekan. X kub, demak, plus 3 ta x minus 5 qoldi. Bunga endi plus bittadan beramiz. O'shanda ayiramiz x kub minus x ni.
Endi ayirmani hisoblasak, nima chiqar ekan, hozir qaraymiz. 4 ta x minus 5 qolar ekan. Demak, buni bo'lganimizda mana hozir ko'rsaman sizlarga. Mana bu bo'linma. Bo'linma x plus 1 chiqdi, qoldirsa 4x minus 5 chiqdi. Shuning uchun buni quyidagicha yoza olamiz. X plus 1 qo'shilgan. Bu yerda qoldiqni yozamiz. Qoldiq demak 4x minus 5 chiqqan. 4 ta x minus 5. Maxrajni esa kubatgacha ajrataman. Kubatgacha ajratsam buni birdan yozib yuboraman. X ko'paygan x minus 1 x plus 1 bo'ladi. Ana endi bu ifodani quyidagicha ko'rinishda yozib olishimiz mumkin. X plus 1 qo'shilgan a taqsim x qo'shilgan b taqsim x minus 1 qo'shilgan c taqsim x minus 1. Yuqoridagi usuldan foydalanib noma'lum a b c kamchiliklarni topib chiqishimiz mumkin. Endi maslaga o'rgatmoqchi bo'lgan narsam, agar maxrajda darajalar kelsa nima qilamiz? Faraz qildik, ko'p qatimiz suratda ko'p qat quyidagicha ko'rinishda, maxraji esa xususiy holda ko'rsataman, x minus a ning n-si ko'paygan qandaydir x ko'p qat ko'rinishda bo'lsin. Mana u holda qanday qilib ko'paytirish ajratamiz? Buni quyidagicha yozishimiz mumkin. Demak, x n-chi darajasi bo'lgani uchun mana bu yerda n-chi darajasigacha bo'lgan hamma qatnashadi. A1 taqsim mana birinchi x minus a ning o'zi plus a2 teng bu qotdi. Mana shuni a2 qilamiz hozir. Mana buni plus birinchi darajasini olaylik, keyin ikkinchi darajasini ham qatnashadi. X minus a ning kvadrati. Keyin uchinchi darajasi qatnashadi mana a3 taqsim x minus a ning kubi plus va hokazo plus a n taqsim x minus a ning n-si plus bu yerda yana qandaydir ratsional ifodalar bo'ladi. Mana buni r 1 x bilan 5 kiritaman. Bu ratsional ifodalar mana bu qo'l x ga bog'liq. Bu yerdan noma'lum a1 a2 va hokazo a n kamchiliklarni topib chiqishimiz kerak. Buni bitta misolda ko'rsatib tushuntirib beraman. Misol uchun quyidagi ifodani qaraylik. Suratda x ning kubi plus 4x kvadrat 4x kvadrat minus 5 x minus 1 bo'lsin. Maxrajda esa x minus 1 ning kubi ko'paygan masalan x plus 2 bo'lsin. Bu ifodani quyidagicha ko'rinishda yozib olamiz. A taqsim x minus 1 plus b taqsim x minus 1 ning kvadrati plus c taqsim x minus 1 ning kubi plus d taqsim x plus 2. Mana 3-chi daraja bo'lgani uchun o'zini yozdik, kvadratini yozdik, kubini yozdik. Agar 4 bo'lganda d taqsim x minus 1 ning 4-tinchisi plus y taqsim x plus 2 deb yozib olardik. Endi noma'lum a b c d kamchiliklar top chiqamiz. Uchun suratlarni tenglashtiramiz. Birinchisini suratini o'zini yoza olaman. X ning kubi plus 4 ta x kvadrat minus 5 ta x minus 1. Ikkinchisi quyidagicha bo'ladi. U maxrij bergandan keyin ko'rinishi ax minus 1 ning kvadrati plus b ko'p x plus 2 ham bu yoqqa qatnashar ekan, chunki bu yoqda x plus 2 ham bor oxirida x plus 2 plus b x minus 1 x plus 2 plus c x plus 2 plus d x minus 1 ning kubi.
Mana. Buni hozir bu yoqdan sig'dirolmadik. Mana endi sig'di. Noma'lum ABCD kalsiyada topib chiqishimiz kerak. Birinchi bo'lib, agar mana x ga 1 qiymat beradigan bo'lsak, mana bu 0 bo'ladi, bu foda 0 bo'ladi, bu foda 0 bo'ladi, demak 8 kelib chiqar ekan. X ga demak 1 qiymat beramiz. O'shanda mana bu tomonda 1, 1 ga 4 5, 5 dan 3 esa 0, bu tomonda -1 qolar ekan, bu teng bo'lar ekan. Bu 0 ga aylanadi, chunki 1 minus 1 bo'ladi, bu ham 0 ga aylanadi. Mana bu fodan qaraymiz. 3 ta s qolar ekan bu yoqdan. Keyin esa 0 ga aylanadi. Demak, s ni bilamiz. S bu minus 1 taqsim 3 ga teng. Endi agar x ga minus 2 beradigan bo'lsak, mana bu birinchi foda, ikkinchi foda va uchinchi nolga aylanadi. Mana bu fodan o'z qoladi. X ga minus 2 qiymat beradigan bo'lsak, mana bu tomonni hisoblaymiz. Minus 8 plus 8 bu 0 ketadi. 19 bu yoqda 9 qolar ekan. Endi mana bu hisoblaymiz. Bu 0, bu ham 0, bu ham 0. Minus 2 bo'lsa mana bu minus 3. Minus 3 bu minus 20 etdi. Minus 20 etsa s chiqar ekan. Bundan s'ni topsak, minus 1 taqsim 3 bo'ladi. Uzr, s naqd deb yozib ketdim, bu d edi. Bu d edi. Ana endi bu fodani eng katta daraja oldidagi kesilarda qarab chiqamiz. Eng katta daraja mana bizaga x kub. X kub oldidagi kesilarda topib chiqamiz. Mana bu yoqdan 1. Demak x ning kubi oldidagi kesilarda qarab chiqamiz. Bu yoqdan 1 ekan. Bu tomondan qaraymiz. A mana bu. Bunda x kvadrat, bunda x chiqadi. Ko'paysak x kub. Demak bu yoqdagi x kub oldidagi eng katta koeffitsient A. Eng katta demak daraja x kub. Unda oldidagi koeffitsient A bo'ladi. Bu yoqdan x kub chiqmaydi. Bunisidan ham x kub chiqmaydi. Mana bundan A plus D chiqadi. Bizdagi A noma'lum. A ni topsak 1 minus D bo'lar ekan. D ning qiymati 1 taqsim 3 bo'lgani uchun bu demak 4 taqsim 3 ga teng bo'lar ekan mana. D ma'lum, endi B qoldi topilmagan. B ni topish uchun ozod hadlarni qarab chiqamiz. Ya'ni x ning 0 darajasi oldidagi kesilarni qarab chiqamiz. Bu ozod had bo'ladi. Bu yoqdan ozod had bir tomondan -1 ga teng. Ikkinchi tomondan mana bu 1 2 2 bo'lsa 2 ta qolar ekan. Buni ozod hadi -1 minus 2, demak minus 2 ta B bo'ladi. Bu yoqdan ozod hadi plus 2 ta C bo'lar ekan mana. Kattasi. Bu yoqdan ozod hadi minus D chiqar ekan. Endi biz qaraymiz. A ma'lum, D ma'lum, S ma'lum. Demak B ni topishimiz kerak. B ni topish uchun B ni narigi tomonga o'tkazaman. B teng bo'lar ekan 2 ta A plus 2 ta S minus D plus 1 chiqar ekan. Agar buni hisoblaydigan bo'lsak 10 taqsim 3 ga teng bo'lar ekan. Mana. Endi topgan fotolarimizni mana bu yoqqa borib qo'yamiz. ABCD'larni o'rniga borib qo'yamiz. Mana kalkulyator qo'yib o'sha fotolarni qaytadan bu yoqda o'rniga qo'yamiz. Aniq qiymatini qaraymiz. A mana qanaqa topdik. 4 taqsim 3 chiqdi mana. 4 taqsim 3. B qiymatini qaraymiz. B 10 taqsim 3 chiqdi. 10 taqsim 3. S ning qiymatini qaraymiz. Minus 1 taqsim 3 chiqdi mana bu. Minus 1 taqsim 3. D ni qaraymiz. D minus 1 taqsim 3 chiqdi. Lekin man buni yana yaxshiroq qilib javobda quyidagicha ko'rinishda yozib olgan bo'lardim. Hammasi uchqanlashgan. Shuning uchun hammasidagi 1 taqsim 3 ni chiqarib olaman-da, javobda quyidagicha yozaman. Bu yoqda demak 4 qoladi. Bu yoqda demak 10 qoladi. Bu yoqda minus 1 qolsa 1 bo'lsa mana bu oldi minus 1 bo'ladi. Bu yoqda ham oldi minus bo'lar ekan. Suratda demak 1 ning o'zi qoladi. Mana. Mana shunday ko'rinishda javob chiqar ekan. Endi agar maxraji ba'zi fotolar bor, ko'pi to'shak ajralmay qolishi mumkin.
ya'ni keltirmas ko'pxatga yoyganda quyidagicha ko'rinishda bo'lishi mumkin. Rx bo'lingan, oddiy holdan boshlaymiz. X kvadrat plus px plus q ko'paygan qanday rx ko'rinishdagi ko'pxat bo'lsin. Rx endi biz band boshqa xaridan birga kiritamiz, ko'paygan qx ko'rinishdagi ko'pxat bo'lsin. U holda buni quyidagicha yozish mumkin: ax plus b taqsim x kvadrat plus px plus q. Plus bu yerda qandaydir rasmiy ifoda, buni r1x deyman. Bu demak r bilan q'ga bog'liq. Endi e'tibor beringlar, buning darajasi bunikidan bitta kam bo'lishi kerak. Ko'pchilik mana bunda b ni o'zini olib ketadi. Bu narsa xato hisoblanadi. Ax plus b ni ham olishimiz kerak. Agar bu yerda mana buni darajasi qanaqa, masalan buni n-chi darajasi bo'lishi mumkin. U holda bu ifodani quyidagicha yozishimiz mumkin. Bu yerda a1x plus b1 qanaqa? Plus bu yerda demak a2x plus b2 bo'ladi. Taqsim mana bu ifodaning kvadrati, o'zi va kvadrati. Nusqa oldik, bu yerda qo'yamiz. Mana shuning kvadrati. Plus va hokazo. Plus inish qatni ko'rinsa bu quyidagicha bo'ladi. Shunga o'xshagan ifoda mana. Fat bo'ladi o'rnida n. N bo'ladi, chunki n-chi darajasigacha yoyib chiqamiz. Plus demak qolgan qismi. Bu demak shunaqa ko'rinishda ajralar ekan. Mana buni bitta sodda misolda ko'rsatib beraman. Misol uchun 3x 3x bo'lingan x ning kubi minus 1. Mana oddiy misol. Bu yerda demak eslatib o'tishim kerak, mana ifodani diskriminant manfiy bo'lish kerak, ya'ni p kvadrat minus 4 ta qo bu manfiy chiqish kerak. O'sha holda buni kubga to'shaga ajratib bo'lmaydi. Kompleks ma'noda ajratish mumkin, lekin biz buni hozircha haqiqiy ma'noda qaraymiz. Maqlashini kubga to'shaga ajratsak, 3x taqsim x minus 1 x ning kvadrati plus x plus 1 bo'ladi. Buni ham quyidagicha yozish mumkin: a taqsim x minus 1 plus, mana endi ikkinchi ifoda mana bu, buni diskriminanti manfiy chiqadi, diskriminanti minus 3 ga teng. Shuning uchun buni surati b ni o'zi emas, bx plus c taqsim mana bu ifoda bo'ladi: x ning kvadrati plus x plus 1. Mana ana endi noma'lum abc koeffitsiyentlarni topib chiqamiz. Uchun yana o'sha usul suratlarni tenglashtiramiz. A ko'paygan demak x ning kvadrati plus x plus 1 bo'ladi. Bu yoqda esa bx plus x minus 1 bo'ladi. Agar x ga 1 qimmat bersak, mana x ga 1 qimmat bersak, mana bu nol bo'lib ketadi. A ni topish mumkin. Bir tomondan 3 chiqqan, ikkinchi tomondan 3 ta a qoladi. Bundan kelib chiqadi a teng ekan 1 ga. Endi eng katta daraja oldida kesib tenglashtiraman. Eng katta daraja bizga x kvadrat bo'ladi. Mana bu tomonda x kvadrat yo'qligi uchun 0 bo'ladi. Bu tomonda eng katta daraja x kvadrat olib ketgan a chiqadi. Bu tomonda esa plus b chiqar ekan mana. A plus b. A plus b. Demak bundan kelib chiqadi b teng ekan minus a ga. Ya'ni minus 1 ga teng ekan. Buni ham topdik. Endi sen topamiz. Sen topish uchun ozod qadr oldida kesishlar tenglashtiramiz. Ya'ni x ning 0-chi darajasi oldida kesishlarni topib chiqamiz. Mana tomonda ozod qadr yo'q. Shuning uchun 0 olamiz. Bu ham teng bo'lar ekan. Bu tomondan demak a, bu tomondan minus c chiqadi. Demak c bizaga a ga teng ekan. C a ga teng ekan, ya'ni 1 ga. Demak bizaga mana bu ifoda bilgandi, shuni ajratishdan kelgandik.
ko'p soda kassaga yuvishimiz kerak edi. Buni soda kassaga yuvmasa quyidagicha ko'rinishda bo'lar ekan. Buni olib tashlaymiz. A 1 ga teng, buni o'rniga 1 qo'yamiz. B minus 1 ga teng, minus x deb yozaman. C 1 ga teng, buni o'rniga 1 yozaman. Yoki buni mana bu minus qilib x minus 1 desak ham bo'laveradi. Endi bu soda kassalar nima uchun kerak? Nima kerak bu narsalar degan savol bo'lishi mumkin. Asosan integrallar hisoblashda buni ko'p qo'llaymiz. Avval quyidagicha ko'rinishdagi integrallarni qanday integrallash mumkinligini tushuntirib beraman sizlarga. Masalan, suratda ax plus b bo'lsin, makhrajda x kvadrat plus px plus q bo'lsin. Plus q dx hozir sal boshqa qoldi bu. Buni nima qilamiz? Buni nima qilamiz? Buni qanday integrallashimiz kerak? Faraz qilamiz, mana bu makhraji diskriminant manfiy, ya'ni p kvadrat minus 4 ta q 0 dan kichik. Agar makhrajdan hosila oladigan bo'lsak, mana makhrajdan hosila ikkita x plus p ni beradi. Mana bu yerda lekin ax plus p. Demak, buni ikkita x plus p ga keltirishga harakat qilishimiz kerak makhrajini. Uchun mana bu kasrni suratini 2 ga ko'paytirib, 2 ga bo'lib boramiz. O'shanda quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Ikkita ax plus bu yerda ikkita b qilamiz. Buni 1 taqsim 2 ga bo'lib boramiz. Ana endi qaraymiz. Agar suratdan a ni chiqarib yuboradigan bo'lsak, shunda ham bor makhrajni hosilasi bo'lmaydi. Makhrajni hosilasi bo'lishi uchun, demak, mana shuni hozir kopirovat qildik. A ni ham chiqardik deylik mana. A ni chiqarsak, 2 ta x plus 2 ta b taqsim a qoladi. Lekin makhrajni hosilasi mana 2 ta x plus p edi. Shuning uchun mana bu fodaga p ni qo'shaman. Mana p ni qo'shdim. Endi p ni ayirib boraman. Endi bu ifodani ikkita kasrga ajratib yuboramiz. Bu ham teng bo'ladi. Mana shuni kopirovat qilib olaylik. Mana nusxa qo'shdik. Endi buni ikkitaga ajrataman. Bu birinchisi bo'ldi. Hop. Plus yana bitta shunga o'xshagan ifoda, faqat buni makhraji sal boshqacharoq. Mana buni ikkitaga ajratdik. Mana nima uchun buni 2x plus p ga keltirib oldik? Hozir maqsad nima uchun buni qilganimni sababini tushuntiraman. Chunki mana bu holda makhrajdan hosila olsak suratni beradi. Shuning uchun buni quyidagicha yozish mumkin. A taqsim 2 integral, mana buni shuni kopirovat qilib olaman. Suratini mana buni tekstlar ichiga kiritib yuboramiz. Natijada quyidagicha ifoda hosil bo'ladi. Makhrajni hosilasi bo'lgani uchun buni dx kvadrat plus px plus q desak bo'ladi. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Ikkinchisini agar a ko'paytirib yuborsam, mayli, yaxshi, mana buni chiqarib yuboramiz. Hamma sonlarni chiqarib yuboramiz va a ko'paytiraman. Plus 1 taqsim 2 a ko'paytirib yozamiz endi. E'tibor beringlar, mana bu ifodani a ko'paytirdik. Faraz qilaylik. Mana bu 2b qoladi. Minus ap. Endi makhrajni to'la kvadratga ajratamiz. Makhraji faraz qilaylik, mana bu ko'rinishda to'la kvadratga ajraldi. X minus x 0 ning kvadrati plus y 0 ning y 0 o'zi. Y 0 o'zini ham quyidagicha yozish mumkin. Izosida y 0 mana shu ifodaning izosida, demak, izosida mana s qo'yibdi. Y 0 mana shu ifodaning kvadrati. Maqsadim ikkinchi integralni oktangensiga keltirmoqchiman. Ana endi bu ham teng bo'ladi. Birinchisini
integral desek bana logarifm beradi. A taqsim 2 logarifm x kvadrat plus px plus q. Modul qilmagan sababi chunki bu foda har doim musbat. Plus bu fodani mana 2b integrallaymiz, arktangens beradi. Demak, suratda 2b minus ap 2b mana bu. Taqsim 2. Bu yerda demak, bir ta arktangens integral keladi, arktangens integralsa bir taqsim a bo'ladi. Shuning uchun a o'rniga lekin 20 0 kelgan. Shuning uchun 1 taqsim uz ostida 20 0 ko'paygan arktangens. Bu yerda demak arktangens bu yerda bo'lar ekan, suratda x minus x 0 taqsim uz ostida 20 0 bo'ladi. Plus, demak, konstanta har doim kerak. Demak, mana bunday ko'rinishda integralladi. Mana bunday qilib integrallash mumkin ekan. Ana endi bitta misol ko'rib, shu bilan video rolingimizni nihoyatga yetkazamiz. Misol uchun, oddiy misol dx taqsim x ning kubi minus 1 ni integrallamoqchiman. Buni integrallash uchun makhrajini avval soda kasliga olishimiz kerak. 1 taqsim x ning kubi minus 1 ni quyidagicha yoza olamiz. A taqsim x minus 1 plus bx plus c taqsim x kvadrat plus x plus 1. Endi noma'lum abc kashilar top chiqaman. Har doimgidek suratlarni tenglashtiramiz. A x kvadrat plus x plus 1 plus bx plus c katta c bo'ladi x minus 1. Mana avval x o'rniga 1 qiymat beraman, o'shanda 1 bu yoqdan 3 ta qoladi katta a. A ni topsak demak minus 1 taqsim 3 ekan, 1 taqsim 3. Ani topib oldik. Endi eng katta darajada o'rnak kasalar tenglashtirsam, bu yoqda x kvadrat yo'q, shuning uchun 0 bo'ladi. Bu tomonda a, bu tomonda plus b chiqar ekan. Demak, b teng ekan minus a ga, ya'ni 1 taqsim 3 ga. Endi ozod qadi, ya'ni x ning 0-chi darajada o'rnak kasalar tenglashtiraman. Bu yerda ozod qadi yo'q, shuning uchun 0. Bu yerda ozod qadi a minus c chiqar ekan. Demak, c teng ekan yo'q, ozod qadi bu yerda bor 1 edi. Adashib ketdim. Shunda c teng bo'lar ekan a minus 1 ga. Demak, bu minus 4 taqsim 3 ga teng ekan. Shuning uchun men 1 taqsim x kub minus 1 da quyidagicha yozib olishim mumkin. Endi qaraymiz, hammasida 1 taqsim 3 qatnashgan. Shuning uchun hammasidan hozircha men 1 taqsimni chiqarib yozib olaman. 1 taqsim 3 chiqarib yuborsak, a minus 1 taqsim 3 edi. Shuning uchun minus 1 taqsim mana buni x minus 1 desam bo'ladi. B ning qiymati 1 taqsim 3 edi. Shuning uchun mana buni o'rniga 1 qo'yaman. C ning qiymati minus 1 taqsim 3 edi. Mana buni minus 4 qilsam menga yetarli. Mana. Mana endi o'zimizni masalaga qaytamiz. Hammasi mana bu masalani integrallashdan kelgandi. O'shani yozib olamiz. Bu integral teng bo'lar ekan 1 taqsim 3 da birinchisi mana bu ifoda integrali minus bilan birga yozaman. Minus integral dx taqsim x minus 1 dx taqsim x minus 1 plus 1 taqsim 3 yana integral
Bu yoqda demak suratda x minus 4 taqsin x kvadrat plus x plus 1 dx. Makrajdan xoslasak, makraj xoslasi 2x plus 1 bo'ladi. Shuning uchun mana buni 2 tekis qilish uchun buni 2 ga ko'paytiraman. Mana bu 8 bo'ladi. Makrajni 2 ga bo'lishimizga to'g'ri keladi. 2 ga bo'lamiz. Mana buni 2 ga bo'lib qo'yamiz shuning uchun hammasini to'g'ri keltirish uchun. Mana endi mana bu ifodani integrallash oson, lekin ikkinchisini integrallash uchun ozgina yana qo'shimcha ish qilishimiz kerak. Makrajdan xoslasak 2x plus 1 deb beradi. Shuning uchun buni bu ifodaga 1 qo'shaman. Shunda mana bundan 9 erishimga to'g'ri keladi. Keyin mana bu ifodani ikkita integralga ajratib yuboramiz. Bu ham teng, yana bir notni kopirovat qilib olamiz. Mana buni bu yoqqa qo'yamiz. Buni demak ikkita ajrataman. Mana bu ko'paytma 1 taqsim 6 ni beradi. Yani buni 2x minus 1, ikkinchisini esa 9 bilan ajratib olaman. Birinchi joyda qolaversin mana. Plus ikkinchi integral. Mana bu minus 9 taqsim. Mana bu foyda qoladi. Buni 6 bilan qisqartirib, minus 3 qilib yozib olamiz buni. 3 9 qolsin, mana bunda minus yozaman. Bu yoqda 2 ni o'zini qoldiramiz. Chunki 3 bilan qisqarib ketdi. Keyin mana buni makrajini to'la kvadratga keltirib olaman. Birdaniga to'la kvadrat keltirsam, parabolachi x ning minus 1 taqsim 2 degan nuqtada joylashgan. Shuning uchun x plus 1 taqsim 2 ning kvadrati 26 kvadrat hisob 3 taqsim 4 bo'ladi. 3 ni ham chiqarib, mana buni qilib yozib olish mumkin. Yo'q, 3 chiqaramiz. Mana 1 taqsim mana bunoq ifoda qilib yozib oldim. Endi birinchisini integrallash oson. Minus 1 taqsim 3 ta ln modulda x minus 1 plus ikkinchisi 1 taqsim 6 ta. Mana buni derivativga kiritib olsak, makrajni xoslasi bo'lgani uchun quyidagicha bo'lib kiradi. Buni quyidagicha qilib yozishimiz mumkin. D x kvadrat plus x plus 1 qilib. Shuning uchun ikkinchi ifoda bizaga quyidagi qiymatni beradi. Ln modulus yozaman, chunki bu ifoda haqida musbat. Minus 3 taqsim 2. Endi mana buni ildizi 3 ning kvadrati, mana s squared ildizi 3 ning kvadrati taqsim 2 ning kvadrati deyish mumkin buni. Shuning uchun bu 1 taqsim a bo'ladi formulada, 1 taqsim a o'rnida 2 taqsim ildizi 3 qolar ekan. S squared 3. Bu yerda arktangens, demak x plus 1 taqsim 2 taqsim, demak ildizi 3 taqsim 2 bu yerda bo'lar ekan. S squared 3 taqsim 2 plus konstanta. Agar bu oxirgi ifodani hisoblashtirsak, quyidagicha ifoda keladi. Bular o'zgarmaydi, faqat oxirgisi o'zgarar ekan. Mana buni ikkilar qisqasida 3 taqsim ildizi 3, ya'ni ildizi 3 ning o'zi qolar ekan. Ildizi 3 ning o'zi s squared, demak ildizi 3. Surat makrajini ildizi 3 ko'paytirsam, mana bu 2 ning o'zi yo'qoladi. Ildizi 3 ning o'zi qoladi. Suratda esa 2x plus 1 bo'ladi. Mana shunaqa qilib ishlash mumkin. Endi men sizlarga quyidagi misollarni ishlab chiqishlarni tavsiya qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'linglar. Yeah, no. Yeah, no. Yeah, no. Yeah, no.